Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azizamjon, menga bundaqa noyob qo'zi qo'chqorlardan chiqaring degan akalarimizga bugun o'ta maxsus video bo'ladi. Akalar, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha mashhur arzonchi o'ptimchilar qishlog'iga ham xudo xolasa kanalda yangilar obuna bo'lib, laykni tirs-tirs bosib tursalaring, xudo xolasa akalar, o'ta bugun boshqacha video bo'ladi. Akalar, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'ring, kanalda yangilar obuna bo'lib turing. Akalar, hafta kuniga bugun dushanba, 2025-yil 2-iyun. Xudo xolasa o'sha yangi obunachimiz o'ta arzon, xudo xolasa birinchi qo'ldan olamiz degan akalarimizga o'sha Sardor akamizni qo'y fermer akamiz, yo bo'lmasam Sardor akamni o'zlari. Assalomu alaykum. Azizamjon, Ya, keling. Sardor aka, Assalomu alaykum, obunachilar. tinchmisiz? Yaxshimisizlar? Biz yaxshimi? Bugunga nechi partiya, Sardor aka, xudo xolasa? Qo'yamiz, qo'ydi, zo'rini qo'yamiz. O'ta zo'ridan chiqadi. O'ta noyobidan chiqadi. Mana akalar, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'ring, qo'llab-quvvatlab olamiz degan akalarimizga, shu zo'ridan olamiz degan akalarimizga поделиться qilib tashlab qo'yamiz, xudo xolasa. Sardor aka, birinchi partiyaga nechta? Birinchi partiya 10 dona bitta obunachini qo'yadi. Bir qo'ra. Bir qo'ra. Mana akalar, mashalloh. Variant, Azizamjon. Yemga tayyor qo'chqor ishqibozlariga akalar, xudo xolasa, o'n qarang. Mashalloh, o'sha dumbali Hisorisdan olamiz degan akalarimizga xudo xolasa tavsiya qiladigan joyi deydi-yu, xudo xolasa. Necha oylik mana shular, Sardor aka? Azizamjon, 6 oylik qo'ylar. 6 oylik qo'chqor. Qurbonliqqa ham bo'laveradi mana shular mana. Qurbonlikka bo'laveradi. Endi qarang, Azizamjon, buni to'g'risi men bera olmayman qurbonlikka. Asosan boqadi. Ha, boqishga bu uvol. Uvol. Bu hali Kattagina yoshlar mo'ng uvol qarang. bu, ha. Mashalloh. Endi kimda sharoitga qarab deydi-yu. Sharoitga qarab to'g'ri, ammo bosh qo'yni ichidan bitta so'ydik ham, Azizamjon, oyog'i sinib qoldi, so'ydik. Kilasi yaxshi keldi. Kilasi yaxshi keldi. Kilasi Mana 20 akalar. kilo oshiqroq keldi-da. Mashalloh, lekin haqiqatdan qo'ylar zo'r. Rosa tavsiya qiladigan qo'chqorlar. Baqa ishqibozlariga xudo xolasa akalar tavsiya qilaman, lekin qo'ylar qana. Bo'ylar nechi chiqadi, Sardor aka, mana shularni? 65. 65. Ha. Picha nari beri. Ha, 1 2. Nari beri. Ha, nari beri akalar, xudo xolasa. Lekin bu qarang. Dumbali dumbali deydi. Sardor aka, bo'ldi, narxi bular. Bir joyda mana shu 10 tani bir joyda olaman deyishsa. Eng qizig'i yeri shu, ya. Eng qizig'i yeri sheyda. 3 million 200 ming so'mdan berishaveradi, Azizamjon. 3 million 200 dan. 3 million 200 mingdan. Yo'q, o'tamiz, Sardor aka. Bomba borish kerak. Bugun siz yangisizda kanalda. Bugun bomba bo'lish. Yangilik kiritaymi? Issiqda qarang, issiqda qo'ylar ham akalar pastga qo'lyapti, ha. Yangilik kiritaymi, Azizamjon? O'ta yangilik kiritib yuborib chiqaring. 100 mingdan o'taman, Azizamjon. 100 mingdan yarashmaydi, Sardor aka sizga. 100 mingdan, ha. Ha. Keyin bu nima bo'lsa bo'ldi. Bir yerda 3 milliondan qo'ydim, mana shunaqa qo'yiladi. Bo'ldi, men ham 3 million. Sizda arzon chiqish kerak, bunday qo'ylar. 3 million. Sizda ha, arzon chiqish ham qo'ylar, mana to'g'ri, hamma yo'g'i zo'r kelishgan. Salqinda ham og'di, salqinda ham qo'yadi. Mana akalar, mashalloh, mana qarang. Mana tirs tirs like deb bosadigan joyi akalar, mana qarang. Mashalloh. Ey Sardor aka, bugun sizda bugun bomba bo'lish kerak, narxlar bugun pacha qilib ketish kerak deydi-yu. Pachaqlayman bugun. Bo'ldi, gapiring. Pachaqlayman. Bo'ldi, gapiring. Mana uni qarang akalar, mana. Mashalloh. Hammamizga mana bunaqa olib boqish nasib qilsin deganlar akalar like deb bosib turing. Bu xolos o'ta tiniqlar qo'ylar qarang. Mashalloh. Ey Sardor aka, gapiring, bo'ldi, tamom. Bo'ldi, eshitib turing. 2 million 900 mingdan bitta olsa ham telefon qilishaversin. Bitta olsa ham telefon qilishaversin. Kim? Hammani olaman 2 million 600 dan deyishsa-chi. Voy voy, Azizamjon, unda Ha. nimalari so'kadi meni. Ya, ey. Sardor aka, bugun haqiqatan eldan bugun 400 ming, 500 ming arzonlatib yuborish kerak-da, tamom deydi-yu. 500 ming, 500 ming arzonlash kerak. Bo'ldi, qo'ydi 32 kilik qo'y o'zi, Hop. Azizamjon. Eshitib turing. 400 mingdan arzon bo'ladi. 2 million 800 mingdan bo'ladi, Azizamjon. 700 dan. 500 ming arzon bo'lsinchi. 500. Ey, ha, obunachilar ishonavering. Otangga rahmat. Haqiqatdan arzon chiqadi deysiz. Kanalingizga bugun yangimanmi? Ha. Bugun bitta portlatib qo'ya qolay. Tamom. 2 million 700 mingdan bitta olishadimi, 10 ta olishadimi, telefon qilishadi. Ey, 10 ta olishsa-chi. 10 ta olishsam telefon qilishsa o'taman. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Ey akalar, bunaqa qayerda degan akalarimizga o'sha gap. Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'sha arzonchi Sardor akamizni qo'yib beraman. Uni qarang akalar, 2 million 700 ming so'mdan optimiga xohlang tanlab oling ham deyapti. Mashalloh. Narxlar 10 tasi ham. o'ta arzonlab ketdi. Akalar, mana qarang, kashtan Hisor deydi akalar. Shoshiling, lekin bunaqa narx hech qayerda yo'q. Dastlabkasichi. Dastlabkasiga o'ylanishmasin, qo'y uyiga yetib boradi. Telefon qilishsa bas. Telefon qilishsa bo'ldi, gap akalar. Telefon qiling, lekin qo'ylar o'ta noyomda qarang. Shoshilamiz, tirs tirs like deb bosib turing, bo'lmasam keyingi partiyalar boshlayver. Mana akalar, bo'lmasam biz ikkinchi partiyalarimizga ham o'sha. Hisori qo'zi qo'chqorlarni zo'ridan, o'sha uzun uzun limuzin variantdan olaman. Arzonidan bo'lsa degan akalarimizga ham поделиться qilib tarqatib qo'ying, akalar. Mana qarang. Uzun uzun variantlardan. Nechta, Sardor aka, bayda ikkinchi partiyaga? 18 ta. Qo'chqor bari. Bari qo'chqor, Mana hammasi akalar. qo'chqor. Mana qarang. Mashalloh, lekin hammasi yiltir. Hisorisidan olamiz degan akalarimizga xudo xolasa поделиться qilib tarqatib qo'ying, xudo xolasa. Keyin sizga rahmatini aytadilar dedi. Sardor aka, Dumbali qo'zilar. O'ta noyob, ha, necha oylik mana shular? Mana shular 5 oylik. 5 oylik qo'zi qo'chqorlar. Mana 5 qarang. oylik qo'zilar. Hammasi o'sha noyob qo'zi qo'chqorlar Buni dedi, yoshi yiltir. muhim emas, buni o'zi muhim. O'zi muhim. Boshqasi zoti muhim buni. Zoti muhim. Haqiqatdan, akalar, nima deydi? Kelajagi bor narsalar, ertaga boqsangiz, nima deydi? Baraka topadigan Qondilarni qo'zi qo'chqorlar. qarang. Mana qarang. Yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Zo'r, dahshat aka. Xotirjam. Sinab olishaveradi 10 Bir kun hafta yana. Xotirjam, akalar, sinab ko'rib olaverasizlar. Mana qarang. Mashalloh. Mana shu bitta qaytaringlar, bo'lmasa yurishini chiqib bosavering. Mana shu bitta yurishini ko'rsataylarmi? Bittada o'tsin. Ha, bitta-bittada o'tishini ko'rsataylar. Ey jonivorlar, akalar, mana qarang. Olapakkisi ham bor, Azamjon. Olapakka noyob deydi-yu. Noyobidan ham. Sardor aka, bulardan ham 4 ta, 5 ta olamiz degan obunachilar ishini bitirasiz. Bitta olaman deyishganikini ham bitiraman. O'ylanmasdan. O'ylanmay. Bir dona Bo'ldi olaman gap, desam akalar. Xudo xolasa kimdir sharoitga qarab deydi, kimdir hammasini olar, kimdir 4 ta, bitta, 2 ta olar deydi. Xudo xolasa telefon qiling, ish bitadi, lekin bu qarang. Mashalloh, shoshilamiz deydi. Yana haligi Sardor aka narxi bo'ldi, tamom. Bo'ladigani tirs tirs deydi, o'ylanmasdan. 2 million 800 ming, Azamjon, 3 million emas, 2 million 800 ming. Hozirgilar 2 million 700 dan chiqdi. Bularni narxi tushishi kerak. Yo, kam emas, endi narxi tushishi kerak-da. Siz bugun kanalda bomba qilib beraman dedingiz, tamom. 2 million 700 mingdan bular. Yo'q, bularni o'tamiz. Bularni kam emas, Azamjon. Yo'q, to'g'ri, kam emas, eshitdim. Bugun siz bomba tashlab, tars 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 bomba qo'yib qo'ygan deydi, keyin Bo'ldi, 50 mingdan o'taman. 50 ming emas, 100 dan o'tasiz, Yo'q, tamom. 50 mingdan o'taman, Azamjon. 2 million 600 ming so'mdan bo'lsin, yengil bo'lsin, tamom. Ey, 2 million 600 mingdan bitta olsam, 10 ta olsam telefon. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Ey, 4 ta 5 tani olaman desa video qilib tashlab berasiz. Video qilib tashlab beraman, ajratib. Xotirjam. Xotirjam. Bo'ldi gap, akalar, mana. 4 ta olsangiz ham, bitta olsangiz ham 2 million 600 ming so'mdan, оптом iga ham 2 million 600 dan, lekin bunaqa narxlar yo'q, akalar. Shoshiling, dangal shoshiling, mana qarang. Mashalloh. Mana shu partiyada qo'ylar bor-u, obunachilar ko'rishsa olishsin. Mendan emas, boshqasidan bo'lsa ham. Sababi narx oshadi. Qurbonlikdan keyin haqiqatdan, akalar. Narx oshadi bu Mana, qo'ylarni. qurbonlikdan keyin 3 haqiqatdan. milliondan olasizlar bu qo'ylarni. 3 Tirs, tirs. millionlik qo'ylar-da, 3 milliondan oshadi. Laykni bosish olsin, men narx tushiraveraman. Bo'ldi gap, akalar, o'sha gap, laykni bosavering, xudo xohlasa narxlar tushaversin deydi. Shoshiling, keyingi partiyalarda bo'lmasa. O'sha gap. Доставка sichi bo'ladi ham. Доставка si telefon qilishsa o'ylanishmasin, uyga boradi. Bo'ldi gap, akalar, telefon qiling, xudo xohlasa ish bitadi. Lekin shoshiling, keyingi partiyalar boshlayver. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham o'ta noyob va arzon qo'zi qo'chqor ishqibozlariga, akalar, mana o'sha o'ta uzun uzun variantidan olamiz degan akalarimizga xudo xohlasa поделиться qilib tashlab qo'ying, akalar, kimdir ishqibozlari xudo xohlasa chiqadi deydi. Nechta, Sardor aka, bu yerda? 8 dona, Azamjon. Bir qo'ra Bir qo'ra. ishqibozlariga, akalar. Uni qarang. Qo'zilar danak-danak, etlari ham zo'r qo'zilar, badani ham badanlik qo'zilar. Narxi o'ta yengil axir, xudo xohlasa. Narxi zo'r, narxi. Mana, akalar, narxi o'ta arzon, sinadi deyaptilar. Mana qarang. Mashalloh. Tavsiya Bittasi qilib. dumbasi osilmagan. Hammasi tikka dumba. Necha oylik mana shular? Mana shular 4 oylik, Azamjon. 4 oylik qo'zi qo'chqor. Mana qarang, akalar, hammasi sog'lom yugurib yurgan varianti. Xudo xohlasa tavsiya qilamiz, akalar, mana qarang. Mashalloh, lekin zo'r deydi, havasga boqadigan qo'zi qo'chqor ishqibozlariga xudo xohlasa yetib kelgan joyi. Bo'ldi, Sardor aka, narxi bo'ladigani tirs tirs dedi. Mana 8 tani bir joyda narx aytingki. Bo'ldi, oldim deyishsin, tamom. 8 ta, Azamjon, 2 million 600 mingdan berishaveradi. Hozir 2 million 600 dan chiqdi. Siz narx sekin sekin bora bora Bo'ldi. arzonlash kerak. Bo'ldi, 2,5 milliondan, Azamjon. Yo'q, 200 dan arzon bo'lsinchi bu partiya. 100 dan arzon qilaylik. 200 dan bo'lsinchi 2 million 400 ming so'mdan yengil bir joyda bo'ladi, tamom. 2 million 400 mingdan. Ha, Bo'ldi, bir kishi olsa 2 million bo'ldi. 400 Jon mingdan beraman. sog' bo'lsa, akalar. Ey, shoshiling dedi. Buni qo'zlar qarang, akalar, mana 2 million 400 ming so'mdan 8 tasi bir joyda. Доставка sichi? Доставка si uyi bo'lsa boradi. Xotirjam. Ha, boshına Bemalol. kirsa bo'ldi. Mana, akalar, bemalol aloqa chiqing. 2 million 400 ming so'mdan yetib boradi. Доставка sichi? Доставка si. O'sha gap, telefon qilishaversin, xotirjam. Telefon qilishsin. Bugunga shular. Bugunga mana shu qo'ylar hozir. Bemalol telefon qilishaversin, xudo xohlasa. Bu soni ko'p hali. Telefon qilishaversin, yana bor. Yana bor. Yana bor, buni soni seroq hali. Bo'ldi, gap yo'q akalar. Bemalol darxost telefon qiling. Bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, lekin shoshilasizlar akalar, tamom.